Yo'nalish bo'yicha birinchi qo'l kaltaklarga 1 yil garantiya beramiz. Sizlardan поддержка qilish kutaman. Bunaqalarni yana скидка qilishni boshlaymizmi deb. Akalar, xabaringlar bormi? 12 Trekkerga рассрочка ochilibdi. 50% to'laysizlar, 50% 3 yilga 5% shartnoma qilib berayotgan ekan. Xabaringlar bo'lsa, kommentariyaga yozib olinglar. Akalar, biza полик larda eng arzon narxda qilib qo'yganmiz. Orqasi ulangan Evokor hamma mashinaga bor. 12 Tracker oladigan akalar, adashib qolmanglar. Bo'yicha номер 1 birinchi qo'limizda. Bu videoni оптом oladigan o'rtog'inglarga, tanishinglarga yuborib qo'yishinglar mumkin. Полик larni ko'rib turibsizlar, 12 Tracker, Lacetti, Cobalt, любой mashinaga chiqarganmiz. Buni sifati zo'r. Sizlarga ko'pincha история da qo'yib boraman. Akalar, 5 yil ishlatdim, 4 yil ishlatdim deydi. Bu полик eng zo'r полик, akalar, 1 oy, 2 oy, 3 oyda rasvo bo'lib ketmaydi. Akalar, Lenovo registrator, o'zinglar bilasizlar, juda ko'p брак chiqyapti. Bizada o'sha narxga, akalar, premiumni har xilidan olib kelib qo'yganmiz. Oldi orqa oladigan sifati zo'rini Lenovo narxida qilib beramiz. Akalar, bizaga undan ham yaxshirog'i kerak deydigan bo'lsanglar, ko'rib turibsizlar, Wi-Fi'li 4Kda, 2,5Kda oladigan 8 Pro'li registratorlarimiz kelgan. Buni har xil modeli kelgan. Akalar, 260 gradus oladigan registratorlarimiz ham kelgan. Bundan tashqari, akalar, Oy, dodalari kelgan registrator. Akalar, bundan tashqari 360 gradusli monitor olib kelgan. Ham oldi, ham orqani запись qiladigan monitorlarimiz kelgan. Akalar, narxini va shuni чётко narx qilib qo'yganmiz. Biza faqat оптовый narxlarda sotamiz. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Akalar, bu videoni оптом oladigan tanishinglarga yuborib qo'yinglar. Sababi biza o'zimiz zavod ishlab chiqaramiz. Резинка под номер larni ham qaranglar. Eng zo'rini biza chiqaramiz. И sinib ketmaydi, yorilib ketmaydi, nomerda tushib qolmaydi. Buni ham УЗБ под номер larda ham originalini chiqaramiz. Akalar, ko'chib ketmaydi. Biroq 2 oyda rasvo bo'lib ketmaydi. Akalar, videoni срочно сохранить qilib qo'yib, o'rtog'ingizga yuborib qo'ymasangiz bo'lmaydi. Поддержка kutamiz sizlardan, akalar.